Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Barchangizga ma'lumki, yangi o'quv yili boshlanishidan oldin an'anaviy ravishda avgust kengashlari tashkil etiladi. Navbatdagi avgust kengashlarimizning mavzusi o'quvchilarning kreativ fikrlashini rivojlantirish va uni baholash deb nomlanadi. Bugun dunyoda yuz berayotgan 4-chi sanoat tamaddunining dvigiteli, ya'ni harakatga keltiruvchi kuchi bu kreativlikdir. Kreativlik orqali nimalar vujudga keladi? Elektron xizmatlar, 3D printer, virtual reallik, ya'ni VR, to'rtburchak tarvuzlar barchamizga oddiy ko'ringan, tuproqsiz hosil olish kabi bir qancha ixtirolar, ya'ni bularning barchasi inson tafakkurining, inson tasavvurining, inson kreativligining mahsuli hisoblanadi. Inson miyasi odatda o'z ishini yengillashtirish, qulaylashtirish uchun ma'lum bir shablon va stereotiplardan foydalanadi. Natijada o'sha inson qobiqqa o'ralib, qolipga tushib qoladi. Buning uchun nima qilish kerak? Eng avvalo stereotiplarni buzamiz, qoliplardan voz kechamiz. Bir o'ylab ko'ring, biz bilgan barcha buyuk insonlar ichida shunday insonlar borki, bular Thomas Edison, Albert Einstein yoki Dmitriy Mendeleyev. Bu ro'yxatni juda ham ko'plab davom ettirish mumkin. Ularning maktabda oladigan baholariga havas qilsa arzugulik bo'lmagan, lekin ularda bir qobiliyat bo'lgan, ya'ni ular kreativ, ijodkor insonlar bo'lgan. Shuning uchun ham Thomas Edison, Albert Einstein yoki Dmitriy Mendeleyev o'z kasbining qirollariga, ba'zilari esa Nobel mukofoti sovrindorlariga aylangan. Kreativlik inglizcha create'dan olingan bo'lib, yaratish ma'nosini bildiradi. Kreativlik deganda insonning yangilik yaratish, muammoni yechishga qaratilgan ijodiy qobiliyati tushuniladi. Kreativ fikrlash nima? Keling o'ylab ko'ramiz. O'quvchilarning tasavvurlarini ta'sirchan tarzda ifodalash, bilim olishga undovchi, original va samarali yechim topishga yo'naltiruvchi g'oyalarni shakllantirish, baholash va takomillashtirish kompetensiyasi kreativ fikrlash deyiladi. Qolaversa o'quvchilarning g'oyalar yaratishi, yangi g'oyalarga nisbatan munosabatlarni bildirishi va kutilgan natijaga kelmaguncha g'oyalarni yaratishda davom etish ham kreativ fikrlashdan darak beradi. PISA testlarida o'quvchilarning tug'ma qobiliyatga ega bo'lishining ahamiyati kamaytirilib, kreativ fikrlashga imkon beradigan o'zgaruvchan iqtidorlarga katta e'tibor qaratiladi. Keling endi ikki xil fikrlash ustida so'z yuritamiz. Demak, birinchisi tanqidiy fikrlash hamda kreativ fikrlash. Bularning farqli jihatlari nimada va bir-biriga bog'liqligini qay jihatlarda ko'ramiz. Kreativ fikrlashda muammolar yoki vaziyatlarga yangicha, noodatiy yechimlar yaratiladi. Inson kreativ yoki ijodiy fikrlayotganda yangi g'oyalar ro'yxatini tuzadi. Aynan siz ham ijodiy fikrlayotganingizda o'zingiz uchun yangi g'oyalar ro'yxatini tuzasiz. Tanqidiy fikrlashda xulosa chiqarish uchun muammolar yoki vaziyatlarga oid dalillar tahlil qilinadi. Insonlar tanqidiy fikrlayotganda esa qarorlar qabul qilishadi. Aynan siz ham tanqidiy fikrlayotgan vaziyatingizda o'zingiz uchun yangi qarorlarni qabul qilasiz. Xo'sh, o'quvchilarni qanday qilib kreativ fikrlashga o'rgatish mumkin? Innovatsiya yaratish uchun o'quvchilar tafakkurida qanday o'zgarishlarni amalga oshirish lozim? Eng avvalo, muammoli vaziyat va masalalarni taklif etish va uni hal qilishga undash kerak. Keyin esa ijodkorlik borasidagi o'ziga ishonchni orttirish, qiziquvchanligi va tadqiqotchiligini rag'batlantirish, qolaversa, kreativlikka ta'sir etuvchi shaxsiy va ijtimoiy omillarni ijobiy tomonga yo'naltirish ham lozim bo'ladi. PISA tadqiqotlari doirasida kreativ fikrlashni baholash tamoyillari nimalardan iborat? Birinchidan, PISA baholash platformasi doirasida o'quvchilarning kreativ fikrlashlarini tekshiruvchi testlardan foydalaniladi. Keyin esa o'quvchilarning kreativ fikrlash ko'nikmalarini to'liq qamrab oladigan real dunyo haqidagi tasavvurlarini aks ettiradi. O'quvchilarni birdan ortiq faoliyat sohasida ishlashga undash orqali kreativ fikrlash ko'nikmasining rivojlanishidagi kamchilik va kuchli tomonlari tekshiriladi. Va nihoyat, baholash tartiblari o'quvchilar egallash mumkin bo'lgan kreativ fikrlash ko'nikmalarini namoyon qiladi.
Pizza baholash dasturida kreativ fikrlashni baholash quyidagi ikki jihatga yo'nalgan bo'ladi. Birinchisi kreativ ifoda va ikkinchisi muammoni kreativ hal qilish. Kreativ ifodaga to'xtalib o'tamiz. Kreativ ifoda kreativ fikrlash orqali o'zining ichki dunyosini boshqalarga yetkazib berishga tegishli hisoblanadi. Kreativ ifoda ikki xil ko'rinishda ifodalanadi. Birinchisi yozma va ikkinchisi vizual. Yozma ifodalash sohasi ijodiy barkamorlikni ifoda qilishning tabiiy vositasi hisoblanib, o'quvchilardagi aqliy hamda muloqot qilish ko'nikmasini rivojlantirish uchun juda ham muhim hisoblanadi. Vizual ifoda. Vizual ifodalash sohasi kreativ fikrlash ko'nikmalarini ifoda qilishda o'quvchilar axborot uzatish vositalari, materiallar va jarayonlardan foydalanib, fikr mulohazalari va tajribalarini kashf etadi. Tajribada sinaydi va boshqalar bilan baham ko'radi. Navbatdagisi muammoni kreativ hal qilish. Bu esa yanada funksional yondashuvni talab qiladi. Bunda e'tibor beradigan bo'lsak, muammo, fikrlash hamda oxir-oqibat bu yo'l yechimga olib boradi. Ilmiy muammoni hal qilish sohasida kreativ fikrlash o'zini turli yo'l bilan, ya'ni ilmiy bilimni oshirishga yordam beradigan yangi g'oyalar, tajribalar, ixtirolarda namoyon bo'ladi. Ijtimoiy muammoni hal qilish esa kreativ fikrlash o'quvchilarning innovatsion va amaliy yechimlar taklif etadigan g'oyalarni ilgari surish qobiliyatida namoyon bo'ladi. Kreativ fikrlashni shakllantiruvchi bir necha omillar bor. Shundan birinchisi shaxsiy omillar hisoblanadi. Buni biz 4 ta yo'nalishga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi bilim sohasining tayyorligi. Ikkinchisi maqsadga yo'nalganlik va ijodkorlik borasidagi o'z-o'ziga ishonch. Uchinchisi tajribalarni o'rganishga va bilim olishga ochiqlik. Va nihoyat 4-tinchisi aqliy ko'nikmalar hisoblanadi. Aynan o'quvchilarimizda shu kabi shaxsiy sifatlarni shakllantirish ularning kreativ fikrlashini rivojlantirishga olib keladi. Kreativ fikrlashni shakllantiruvchi ijtimoiy omillar ham bor. Bular madaniy me'yorlar va kutilgan natijalar, sinf xonasining psixologik muhiti, bu ko'pincha o'quvchilarga kreativ fikrlashni rivojlantirishga salbiy ta'sir o'tkazib qo'yishi ham mumkin. Va albatta ta'limdagi yondashuvlar. Ta'limdagi yondashuvlar kreativ fikrlashni rivojlantirishga yo'naltirsagina o'quvchilarimiz xalqaro baholash dasturlarida yuqori o'rinlarni egallashga muvaffaq bo'ladilar. O'quvchilarni kreativ fikrlashga yo'naltiruvchi oddiy elementar topshiriqlardan boshlash mumkin. Siz o'qituvchi sifatida o'z darsingizda quyidagi topshiriq namunalariga o'xshagan topshiriqlarni o'zingiz ham tuzib, o'quvchilarimizga berib, ularning muammoni hal qilish, kreativ fikrlash kabi ko'nikmalarni, kompetensiyalarni rivojlantirishingiz mumkin. Topshiriqlarga e'tibor beradigan bo'lsak, juda ham sodda topshiriqlar. Mana birinchi topshiriqqa e'tibor bersak, oddiy aylanalar o'quvchilarga beriladi. O'quvchilar ijodiy fikrlagan holda aylanalardan turli xil buyumlarni, turli xil shakllarni hosil qilishlari talab etiladi. O'quvchilarni baholayotganimizda esa eng kreativ, ko'pchilik o'ylamaydigan shakllarni va buyumlarni rasmini hosil qilgan o'quvchilarimizga yuqoriroq baholar qo'yiladi. Ikkinchi topshirig'imiz ham xuddi shu. Aylananing faqat uzuq joylari bor. Aynan o'sha uzuq joylarni ham inobatga olgan holda o'quvchilarimiz turli xil buyumlar, shakllar, jismlarni ko'rinishini hosil qilishadi. Mana ko'rishingiz mumkin, birinchi qatorda 0 ball qo'yiladigan narsa buyumlarni tasviri, ya'ni bunda o'quvchilarimizdan juda ham katta kreativ fikrlash, ijodiy yondashuv talab etilmaydi. Pastga qarab ketgan sari tasvirlarni ko'rishimiz mumkin. O'quvchilarimiz juda ham kreativ hamda ijodiy fikrlab, o'zining shakliga nisbatan bo'lgan jismlarni, tasvirlarni hosil qilgan. Mana oxirgi qatorda eng kreativ shakllar, jismlar hosil qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Aynan eng pastdagi tasvirlarga eng yuqori baholarni qo'yish mumkin bo'ladi. Endi PISA xalqaro baholash doirasida kreativ fikrlash topshiriqlaridan namunalarga o'tamiz. Kelajak velosipedi deb nomlangan topshiriq. Keling, shu topshiriqni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi topshiriq. Kelajak velosipedini tasavvur qilib ko'ring. Standart velosipedni yaxshilash uchun 3 ta original takomillashtirish haqida o'ylang. Bu g'oyalar bir-biridan farq qilish kerak. Aynan o'qituvchilarimiz tomonidan o'quvchilarimizga shu kabi topshiriqlar taqdim etilsa, o'quvchilarimiz ichidan eng kreativ fikrlaydiganlari o'zining 3 ta taklifini berishi kerak bo'ladi. Ya'ni oddiy velosipedni yoki standart velosipedni qanday qilib
kelajak velosipediga aylantirish mumkin. Keling, siz bilan biz ham o'ylab ko'ramiz va bir nechta takliflarni beramiz. Demak, birinchisi smart velosiped, ya'ni velosipedning g'ildiraklari orasiga quyosh batareykalari o'rnatiladi va bu asosida quyoshdan zaryad olib, ya'ni smart velosipedga, ya'ni velosipedga qo'shimcha gadjetlar o'rnatiladi va bu gadjetlar quyosh batareykasi yordamida zaryadlanadi va bu velosipedning harakatini nazorat qiladi. Bu topshiriqni bajarish uchun o'quvchilarga 5 daqiqadan ortiq vaqt sarflamaslik tavsiya etiladi. Aynan buni ham o'qituvchi tomonidan nazorat qilishi kerak bo'ladi. Ikkinchi taklifimiz suvda katamaranga aylanadigan velosiped. Ya'ni bunda suvga kelishi bilan avtomatik ravishda xuddi qutqaruv baloniga o'xshagan ko'rinishdagi velosipedning g'ildiraklari o'rniga ochiladigan balonlar ochiladi hamda velosiped suvga tushganda katamaranga aylanadi. Bu ham kelajak velosipedining bitta ko'rinishi deb qabul qilishimiz mumkin. Keling, uchinchisini sizning ixtiyoringizga qo'yamiz. Siz uchinchisiga qanday taklif bildirgan bo'lar edingiz? Topshiriqning ikkinchi qismiga o'tamiz. O'quvchilarimizga beriladigan topshiriqda quyidagicha topshiriq matnini kiritishimiz mumkin. Do'stlaringizdan biri yuksak texnologiya asosida yaratilgan kelajak velosipedi qimmat bo'lishi aniq. U o'g'rilikdan ham himoyalangan bo'lishi kerak degan fikrda. U yuzni aniqlashni ta'minlaydigan dasturga ega kamerani qisqich yordamida rulga o'rnatishni taklif qilmoqda. Endi bu topshiriq uchun ham 5 daqiqadan ko'p vaqt saqlamaslik tavsiya qilinadi. Endi bunda o'quvchilarimiz aynan yuqoridagidan kelib chiqqan holda, ya'ni o'zining qo'shimcha takliflarini belgilangan joyga yozishlari talab etiladi. Topshiriqning 3-chi qismiga o'tamiz. Kelajak velosipedda avtomatik tarzda harakatlantiriladi. Pedallar ortiq kerak emas. Velosiped pedalidan qayta foydalanishning yoki pedalning boshqa vazifalarini bajarishning original usulini taklif qilish o'quvchilarimizdan talab etiladi. O'quvchilarimiz o'zlari kreativ yondoshgan holda o'zlarining g'oya va shu qadar original bo'lishi uchun bir qancha boshqa o'quvchilarning xayoliga kelmagan takliflarni, g'oyalarni berishi talab etiladi. Bunda o'quvchilarimiz ichidan berilgan javoblardan boshqalarnikiga o'xshamaydigan va aynan kelajak velosipedini aks ettiradigan javoblarga yuqoriroq baholar qo'yiladi. Keling, siz bilan biz ham bunga bir qisman yondoshib o'zimizning g'oyamizni bersak. Demak, giroskopik motor, ya'ni agar biz giroskopik motorni velosipedga o'rnatadigan bo'lsak, bu velosipedning o'z-o'zidan erkin harakatlana olishini ta'minlaydi. Bu kabi topshiriqlarni pizza baholash dasturida ko'rishimiz mumkin. Bunga taomlar festivali, suvni tejash uchun ilova kabi topshiriqlarni ham kiritishimiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlarni olish uchun quyidagi internet tarmoqlariga murojaat qilish mumkin. Birinchi navbatda UZ.uz O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining rasmiy veb-sayti hamda Telegramdagi kanallardan olish mumkin. Qolaversa, Respublika ta'lim markazining rasmiy veb-sayti rtm.uz, Pizza xalqaro baholash dasturining OECD.org Pizza saytiga kirish mumkin. Qolaversa, Rossiyaning ta'lim sifatini baholash markazining sayti centroko.ru hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi huzuridagi ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro tadqiqotlarni amalga oshirish milliy markazining Telegramdagi kanallari orqali ushbu ko'rinishdagi topshiriqlar, ularni bajarish bo'yicha tavsiyalar va ularni baholash mezonlari aks etgan bir qancha materiallarni olishingiz mumkin bo'ladi. Qolaversa, yana qo'shimcha ma'lumotlarni olish uchun Respublika ta'lim markazi ta'lim sifati baholash bo'limining Telegramdagi rasmiy kanali hamda 71 kodi bilan 246 17 42 raqamiga murojaat qilib ham qo'shimcha ma'lumotlarni olish mumkin. Shuning bilan o'quvchilarning kreativ fikrlashini rivojlantirish va uni baholash mavzusidagi mashg'ulotimiz o'z yakuniga yetdi. Sizga yangi boshlanayotgan o'quv yilida omadlar tilaymiz. Kasbiy muvaffaqiyatlar tilaymiz. Doimo sog' bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.